Bugün ayollarning jamiyatdagi o'rnini oshirish, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash yo'lida hududlarda ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan Surxondaryo viloyati Sariyog'soy tumanida uy joyiga muhtoj xotin-qizlarga 5 yillik shartnoma asosida yangi uylar topshirilish arafasida bu haqda batafsil muxbirimiz Sobit Qaynarov lavhasida so'z boradi. Sariyog'soy tumanidagi ushbu bino 1982-84 yillarda qurilgan bo'lib, o'tgan davr mobaynida bir nechta tashkilotlar ushbu binodan foydalanib kelgan. So'nggi 5 yil ichida bo'sh turgan va qarovsiz qolgan inshoot bugun yangicha qiyofaga ega bo'lmoqda. Buning asosiy sababi aholi orasida uy-joy bilan bog'liq muammolarning ortib borayotganidir. Birgina Sariyog'soy tumanida o'tkazilgan xatlov jarayonida 50 nafar xotin-qizlarning uy-joyga ehtiyoji borligi aniqlangan. Ularning 40 nafari mazkur binoda 5 yillik shartnoma asosida joylashtirilishi, qolganlariga esa ijara kompensatsiya to'lab berilishi nazarda tutilgan. Ushbu xonadonlar barcha sharoitlari zamonaviy bo'lib, ayollarning yashash sharoitlari yaxshilangan holatda topshiriladi. Ayni paytda 3 qavatli imoratda qayta rekonstruksiya ishlari olib borilmoqda. Buning uchun quruvchilar jalb qilingan. Ular tomonidan eshik va derazalar yangidan o'rnatilib, isitish tizimi ham qayta qilinmoqda. Uylar asosan 2 va 3 xonali bo'lib, oilalarning jon boshiga qarab ajratiladi. Asosiy maqsad qurilish ta'mirlash ishlarini sifatli bajarish. Xalqimizga uzoq yil xizmat qilishni ta'minlash. 2 oydan beri de ishimiz ketyapti. Mana 30 dan oshiq ustalarimiz, mutaxassislar ish olib boryapti. Mart oyini oxirida, Navruz arafasida uyni egalariga topshirish niyat qilganmiz. Ta'mirlash ishlari jarayonida bino ichida bolalar bog'chasi va maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchalari ham ishga tushirilishi, buning natijasida fuqarolar bandligi ta'minlanishi ham rejalashtirilgan. 5 yil ijara huquqi asosida yashagandan keyin o'zini tutib ketishi uchun ayol demak ish bilan band bo'lish kerak. Bu binoda yangi ish turlari ochiladi. Shuningdek, savdo shoxobchalari, tikuvchilik, pazandachilik, sartaroshlik kabi ehtiyojlarni qondirish maqsadida ham ish o'rni hamda maishiy xizmat turlari ham shu yerda yaratilishi nazarda tutilyapti. To'g'ri, bu uylar fuqarolarga umrbod istiqomat qilishlari uchun berilmas, ammo uy joyiga muhtoj oilalarning 5 yil davomida hayotini o'nglab olishlari uchun yaratilayotgan imkoniyatdir. Sobit Qaynarov, Eshquvat Himmatov, Zamon axborot tahliliy dasturi uchun Surxondaryodan.